Toshkentda yana bir nufuzli tadbir. Birinchi O'zbekiston Italiya ta'lim forumi bo'lib o'tdi. Unda Italiyaning 25 ga yaqin universitetlardan rektor va professorlar ishtirok etdi. O'zbekiston Italiya birinchi xalqaro ta'lim forumi. Ikki davlatning oliy ta'lim sohasida xalqaro hamkorlikni rivojlantirishdagi eng katta qadam. O'zbekiston va Italiya universitetlarining hamkorligini kuchaytirish uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochuvchi platforma. O'zbekiston Italiya birinchi xalqaro ta'lim forumi. Uni o'tkazish uchun bejizga bu lokatsiya tanlanmadi, chunki Toshkent shahridagi Turin Politexnika universiteti ikki mamlakatning oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorligining jonli timsoli. Endi aloqalar yanada mustahkamlanadi. Sababi universitet qoshida Italiya-O'zbekiston oliy muhandislik maktabi ochildi. Xabaringiz bor, Italiya universitetlari dunyoning eng nufuzli universitetlaridan hisoblanadi. Bu bejizga emas, mana so'nggi yillarda e'lon qilingan shu QS World Universities Ranking Top 100likka Italiyaning 41 universiteti kirgani ham bejizga emas. Lekin bu yerda yana bir narsani alohida ta'kidlash kerakki, so'nggi yillarda O'zbekistonimizda oliy ta'lim sohasi olib boriladigan islohotlar natijasida bizning universitetlar ham aynan shunday nufuzli reytinglarga kirib borishi va shun bilan birgalikda universitetlarimizda ta'lim bilan birgalikda tadqiqot jarayonlari ham rivojlanib borayotganligini alohida ta'kidlab o'tildi. Bugungi kundagi kelishuvlar ko'plab sohalarni o'z ichiga qamrab olgan, lekin alohida e'tibor beradigan bo'lsak, albatta bu ekologiya masalasi, suvni tejash masalalari, shu bilan birgalikda biotexnologiyalar, elektromobillar masalalari, shu bilan birgalikda italyan tilini hamda o'zbek tilini targ'ib qilish masalalariga va alohida bir ta'kidlab o'tish kerakki, bu muhandislik kasblarini targ'ib etish, birgalikda tadqiqotlar o'tkazishga to'xtalib o'tildi. Forumda ta'lim sohasida zamonaviy yondashuvlar, ilg'or raqamli texnologiyalar va innovatsion o'qitish usullarini joriy etish, qo'shma ta'lim dasturlarini tashkil etish, ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish hamda talabalar va professor o'qituvchilarning akademik mobilligini kengaytirish masalalari muhokama etildi. O'zi umuman ikki mamlakatning oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlik yaxshi yo'lga qo'yilgan. Mamlakatimizdagi 300 dan ziyod talabalar bugun italyan tilini o'rganishmoqda. Ikki mamlakatning hamkorligi doirasida 40 ga yaqin kelishuvlar, shartnomalar imzolangan va forumda aytilyapti, ana shu raqamni endi ikki karra oshiramiz. So this is my second time here in Uzbekistan. Bu albatta O'zbekistonga birinchi tashrifim emas. Shu yilning aprel oyida Termiz davlat universiteti hamda Samarqand davlat universitetlari bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Shu bilan birgalikda ikki davlat oliy o'quv yurtlari o'rtasidagi ishonchli sheriklik, yaqinlikka alohida urg'u qaratganmiz. O'zbekiston Markaziy Osiyoda joylashgan eng muhim nuqta sifatida barcha jabhalarda tez rivojlanib borayotgan sherik sanaladi. Biz endi hamkorlik aloqalarimizni oliy ta'lim sohasida ham jadal sur'atda kengaytiramiz. Toshkent shahridagi Turin Politexnika universitetining shart-sharoitlar, talabalar uchun yaratilgan imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdik. Hammasi zamonaviy, talabalarning fikrlashi kreativ. Ular bilan suhbatda buni sezish qiyin emas edi. Mamlakatingizdagi ko'plab universitet va institutlar bilan mashinasozlik, muhandislik, to'qimachilik, ekologik yo'nalishlarni rivojlantirishga qaratilgan yangi kelishuvlarga erishdik. Bizning universitetimiz ham Farg'ona davlat universiteti, Italiyan Parma universiteti bilan shartnoma imzoladik. Qator masalalarda, aytaylik bu bakalavriat yo'nalishi bo'yicha, magistratura yo'nalishi bo'yicha, ilmiy doktorantura yo'nalishi bo'yicha tadqiqotchilarimiz, yosh olimlarimiz umuman hamma sohada, bu aniq fanlar aytaylik yoki bo'lmasam gumanitar tabiiy fanlar yo'nalishlarida, filologik yo'nalishlarda ham, umuman arxeologiya yo'nalishida, hamma yo'nalishlarda kelishib oldik Palma universiteti bilan. Toshkent shahridagi Turin Politexnika universiteti huzurida Italiya-O'zbekiston ilg'or muhandislik markazi ochildi. Maqsad Italiyadagi ilg'or va innovatsion texnologiyalarni uzluksiz joriy etish orqali O'zbekistonda mashinasozlik, to'qimachilik, charm sanoat sohalarida ishlab chiqarish maydonlarini kengaytirishdir. Forum davomida 30 dan ortiq yangi hamkorlik shartnomalari imzolandi. Bu esa do'stona aloqalarni yangi bosqichga olib chiqish uchun xizmat qiladi.